Yollarda tartib va intizomni saqlash o'ta mashaqqatli vazifalardan biri. Harakat xavfsizligini ta'minlash, fuqarolar salomatligini asrash maqsadida xizmat olib borayotgan xodimlar ayrim vaziyatlarda hattoki o'z salomatligini ham xavf ostiga qo'yishga majbur bo'ladi. Yo'lda xizmat olib borayotgan xodimni avtomobil urib yuborib, xodim tan jarohati olgani yoki vafot etgani haqidagi xabarlarni ommaviy axborot vositalarida eshitib qolamiz. Yo'l ba'zida shunday xavfli hududki, unda ko'ngilsiz hodisalar bir necha soniyada sodir bo'ladi. Ayniqsa chorraha o'rtasidagi xodim ishoralar, turli harakatlar orqali tushuntirishlar bersa-da, ayrim haydovchilar tushunib-tushunmasdan e'tiborsizlik bilan harakatlanadilar. Yo'l transport hodisasining oldini olish maqsadida xizmat olib borayotgan vaqtda o'zi ushbu ko'ngilsiz hodisa oqibatida vafot etgan yo'l patrul xizmati xodimlarining xotirasi mart, jasur, o'zgalar salomatligini asrash yo'lida jon bergan qahramon sifatida tarixga muhrlandi. 2020 yil 1 sentyabr kuni tungi vaqtda poytaxtimizning Mirobod tumani Shahrisabz ko'chasida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati xodimi Salimjon Umarovni Lacetti rusumli avtomobil urib yuborishi oqibatida tan jarohatlari bilan shifoxonaga yotqizilgan. 3 kun mobaynida hayot uchun kurashgan Salimjon 4 sentyabr kuni bu yorug' olamni tark etdi. Parkent tumanida joylashgan marhum o'qigan 20 sonli maktabda xotira yodgorligi o'rnatilib, Salimjon Umarovning nomi tarixga muhrlandi. 2021 yil 28 yanvar kuni Andijon shahrining Amir Timur ko'chasida xizmat olib borayotgan yo'l patrul xizmati inspektori Elyorbek Sobirovni Damas rusumli avtomobil urib yuborishi natijasida xodim og'ir tan jarohatlari olib shifoxonaga yotqiziladi. Ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan Elyorbek ham vafot etdi. Marhum xodimning nomini abadiylashtirish maqsadida Elyorbek Sobirov o'qigan Jalaquduq tumanidagi 73 sonli maktab hovlisiga xotira yodgorligi o'rnatildi. 2021 yil 21 mart kuni tungi vaqtda Mo'ynoq tumanining markaziy ko'chasida UAZ rusumli avtomobilni mast holda boshqargan haydovchi tungi xizmatni olib borayotgan yo'l patrul xizmati xodimi Daniyar Kayirbayevni to'xtash ishorasiga ham qaramasdan yuqori tezlikda urib yuborgan. Xodim olgan tan jarohatlari bilan bu yorug' olamni bevaqt tark etdi. Daniyarbek o'qigan Mo'ynoq tumanidagi 3 sonli maktab hovlisiga marhumning xotira yodgorligi o'rnatilib, uning nomi abadiy tarixga muhrlandi. Jizzax viloyatida faoliyat olib borgan Kenjaboy Sulaymonov 2020 yilning sentyabr oyida xizmat vaqtida koronavirus infeksiyasini yuqtirib, Zarbdor tuman shifoxonasiga davolash uchun yotqiziladi. Olib borilgan tibbiy muolajalarga qaramasdan 2020 yilning 10 oktyabr kuni Sulaymonov og'ir dard bilan uzoq kurashlardan so'ng vafot etdi. Xodim tahsil olgan Zarbdor tumanidagi 2 sonli maktab hovlisiga xotira yodgorligi o'rnatilib, marhumning oila a'zolari, maktab o'quvchilari hamda yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari ishtirokida yodgorlik ostiga gullar qo'yilib, Kenjaboy Sulaymonov nomi ham tarixga muhrlandi. Marhum yo'l patrul xizmati xodimlari Salimjon Umarov, Kenjaboy Sulaymonov, Elyorbek Sobirov hamda Daniyar Kayirbayevlarning vatanga sadoqati, barcha martlik hislatlari inobatga olinib, ushbu marhum xodimlar O'zbekiston Respublikasi Prezidenti tomonidan jasorat medali bilan mukofotlandilar. Mukofotlar ularning oila a'zolariga topshirildi. Yurt tinchligini saqlash, fuqarolar xavfsizligini ta'minlash yo'lida jon bergan mart qahramonlar xotirasi qalbimizda abadiy yashaydi.